Assalomu alaykum hammaga. Qo'y tarozimiz uzunligi 1,20, eni 70. Bu tarozimizni to'rtta burchagida datchigi bor. Tarozimizga 2 yil garantiya beramiz. Bu tarozimizni narxi 280 dollar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Alohida chiqadi доставка xizmati. Bizni manzil Namangan viloyati, Pop tumani. Mana tarozimizni ko'rinish holati. Qo'y tarozi. Bu tarozimizga 2 yil garantiya beriladi. Faqat mana shu chiqqan kabelga garantiya berilmaydi. Sababi yomg'ir sochinda qolib ketsa, zanglash ehtimoli ko'proq. Mabodo bu tinchib qolsa, 35 ming, 40 minggacha O'zbekiston bo'ylab topsa bo'ladi. Shuni joyidan almashtirib olib qo'yib olsa bo'laveradi. Kimgadir ma'lumotimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Ikkita eshigi bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat.